sizga doimo bir gapni aytay deb hech jur'at eta olmasdim. Siz yaxshi ayolsiz. Onam bu olamni tark etganlaridan 2 yil keyin otam sizga uylandilar. Otam avval sizni menga ko'rsatdilar. U paytda men 10 yoshli oq-qorani tanimagan qizcha edim. Bir kuni otam, "Qizim, men senga bir ayolni ko'rsataman. Senga ma'qul bo'lsa, uni uyimizga olib kelamiz," deb avval mening oldimdan o'tdilar. "Siz bizning uyga kelishingizdan oldin meni bozorga olib borib, chiroyli kurtka va boshqa issiq kiyimlar olib berdingiz. Keyin o'zingizning mashinangizda meni uyda qoldirib ketganingiz hali hanuz esimda. Ochig'ini aytsam, o'shanda men dadam uylansalar kamroq ichadilar, uyda janjal qilmaydilar degan o'y bilan rozi bo'lgandim. Dadam xotin olganini eshitgan xolalarim bu xabarni juda yomon qabul qilishdi. Sizning orqangizdan tuhmatlar, yomon gaplar tarqatdik. Shunday dang'illama uylarga tayyoriga kelib yashayapti. Singlim bechora yashasa bo'lmasmidi?" deya alamini sizdan olishardi. Aslida siz kelgandan keyin uyimizga fayz kirdi. Lekin shunday bo'lishi kerakday qabul qilib, bironta yaxshiligingizni ko'rishni istamasdik. Har doim ko'lishimga kelib meni mashinangizda olib ketardingiz. Darsdan kelganimda esa shirin pishiriqlar, mazali taomlar pishirib, meni ko'nglimni olishga harakat qilardingiz. Hamma ishlarni siz qilardingiz. Uyda bironta ish qilmasdim. Ikkita akam va men yeb ichib turib ketardik. Akalarim sizga salom ham berishni eb ko'rishmasdi. Men esa bozorga olib borib kiyintirgan kuningizdagina siz bilan odamga o'xshab muomala qilganman. Boshqa payt faqat otamni sizdan sovutishga harakat qilardim. Bu bilan biz onamga xiyonat qilmayotganday to'g'ri ish qilyapmiz deb o'ylardik va biz uchun bu odat bo'lib qolgandi. Uyda ikkita kelin bo'lsa ham hamma ishni sizga qildirardik. Siz esa menga yaxshi gapirib, uy ishlarini o'rgatar edingiz. Tikuvchilik, pishiriqlarni tayyorlash, soch turmaklash kurslariga qo'yib, ozmi ko'pmi hunar o'rgatdingiz. Oqila qiz bo'lishimni istab, juda ko'p savob ishlar qildingiz. Lekin dadam pulini to'laganlar deb, sizni yaxshiliklaringizni hech tan olgim kelmasdi. Turmushga chiqib, farzandli bo'lishimda, ayniqsa kasal bo'lib qolganimdagi xizmatlaringiz beqiyos. Hamma ishingizdan keyin albatta kamchilik topib yoki tuhmat qilib bo'lsa ham sizga ko'ngilsizliklar uyushtirishni to'xtatmadim. Men yoshlik qilgandim. Endi sizni tushundim, Saodat opa. Endi otamga ham, boshqalarga ham sizni yomonlamayman. Ishoning, sizni astoydil hurmat qilaman. Barcha yomonliklarim uchun meni kechiring. O'ylaymanki, men nodon noshudni kechira olasiz. Chunki siz oliy janob insonsiz. Chunki siz insoniylik maktabini o'tagan mushtipar ayolsiz.